This all the Everyone, please be seated. We're about to start the press conference. Biggest night of boxing ever seen here in Uzbekistan. Добрый день! Приветствуем вас на самом большом мероприятии по боксу в Узбекистане, на вечере бокса. Just seeing the number of people in here, the media in here today, shows the size of the sport of boxing and sport as a whole in the country of Uzbekistan. You can see here some of the stars we have up on the stage, as well as our undercard fighters who you'll hear from shortly. There's some amazing talent here, and it's ever learning, ever improving. На этом месте мы видим наших звезд бокса, и сегодняшний вечер, и сегодняшнее мероприятие, оно очень значимое по своей сути. Over 10,000 people will join us at the Humar Arena on Saturday night. As I say, the biggest night of boxing ever seen. And it coming off the back of the COVID era we've seen of no crowds, I can't wait to see the atmosphere created. В субботу вечером в Хумо-арена нас посетят более 10 тысяч зрителей. И несмотря на то, что сейчас идет пандемия, у нас не будет больших толп. Они нас будут вещать онлайн. It's amazing to see the attention that has been put towards sport, especially by the President of the Republic of Uzbekistan, Shavkat Mirziyoyev. И нам очень приятно понимать, насколько данное мероприятие важно и сколько внимания уделяется данному мероприятию даже со стороны президента Республики Узбекистан Шавката Миромановича Мирзияева. Boxing is, as we all know, a huge sport here in Uzbekistan, and Mr. Sakan Polotov of the Uzbekistan Boxing Federation has done an amazing job to grow the sport, bring talent through, and bring a team of people in who can keep developing the sport and bringing the stars of tomorrow. Бокс занимает очень важную сферу в спорте, и Федерация бокса Узбекистана на самом деле делает очень большие достижения для того, чтобы привлекать новых талантов и развивать их навыки. Uzbekistan have always been leaders in the amateur games, winning many medals at the Asian Games, the Olympics, and they continue to do so. And with the talent we see, they're taking that all the way through to the pro ranks and are moving faster than anyone else on earth in the sport of boxing. Узбекистан всегда был очень хорошей страной, очень
страной, которая развивает спорт. И это не только, когда мы говорим речь про любительские виды спорта, но также и про Олимпийские игры и так далее. Поэтому я могу сказать, что Узбекистан развивает таланты очень быстрой скоростью. Obviously, this event wouldn't be possible without a number of people. As I said, the Uzbekistan Boxing Federation have done an unbelievable job. I have to say thanks to our partners and our co-promoters, World of Boxing, Andrei Rybinsky, Vadim, Max, Camilla, for all of their work. Я хотела бы сказать, что данное мероприятие было бы невозможным без наших партнеров. И я бы хотел выразить свою большую благодарность нашим партнерам, господину Рабински, Камиле и остальным нашим партнерам. Saturday night's fight is shown live around the world on the DAZN platform, and we must also thank them for their support in the growth of boxing and their continued investment into the sport. Вечером в субботу мы ожидаем очень большое, грандиозное мероприятие, которое покажет, насколько бокс быстро развивается, сильно развивается в Узбекистане и сколько инвестиций, вложений было сделано в эту сферу в Узбекистане. We're shortly going to introduce you to the fighters, but firstly at this time I'd like to bring up Maxim Mikhailov from World of Boxing to say a few words and introduce some of the undercard fighters. Я бы хотел, перед тем, как я объявлю наших боксеров, я бы хотел пригласить на сцену господина Максима Михайловски для того, чтобы он тоже выступил с приветственной речью. Hello everyone, it's a big pleasure to be here. Thanks for everyone involved. Before we go into the main events, we want to introduce rising star of the Uzbekistan boxing. Let's start one by one. The two debut guys, Iqbaljon Holdorov, please take a few words. Во-первых, я бы хотела сказать, что это большое счастье быть здесь. И перед тем, как начать мероприятие, я бы хотел, перед тем, как по одному объявить наших боксеров, я бы хотел пригласить господина Iqbaljona Holdorova на сцену. Judayam hayajondaman. To'g'risi birinchi debut jangimni Toshkentda o'zimiz kumorini bo'lyapti. To'g'risi qanaqa gaplar, buni gapirishga ham o'zim juda katta hayajondaman. Men aytmoqchi bo'lganim, judayam xursandman. Xudo xohlasa 3 aprelda bo'ladigan jangda debut jangimni o'tkazaman. Men o'ylaymanki, O'zbekistonimizga, vatanimizga chiroyli g'alabalardan ko'rsatishga harakat qilaman. Bunaqa e'tiborni qaratayotgan bizni yurtboshimizga va boks federatsiyamizga va qo'mitamizga juda katta minnatdorchilik bildiraman. Xudo xohlasa hammanglarni ishonchlarni oqlab chiroyli g'alabalarni sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Rahmat. Okay, so welcome the amateur star, the next debut guy, Uzbek Mirzahalilov. Please welcome. Я бы хотела пригласить на сцену второго спортсмена, который будет дебютировать, второго боксера, который будет дебютировать. Пожалуйста. Assalomu alaykum. Sport muxlislari, chekilgan aziz mehmonlar. Xudo xohlasa O'zbekistonda birinchi marta professional boks oqshomi bo'lib o'tyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Xudo xohlasa bu musobaqada birinchi debut jangimizni o'tkazamiz. Xudo xohlasa sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz albatta g'alaba qozonamiz. Rahmat. Please welcome the big star of the Summer Olympics World Barker Trophy, gold medalist Hasan Badusmatov. Пожалуйста, на сцену приглашаем господина Хасанбая Дусматова, представителя летних Олимпийских игр. Assalomu alaykum. Sizlar ko'rib turgandan juda ham xursandman. Mana navbatdagi 3-chi jangimni
O'zbekistonda o'z vatanimizda o'tkazilgan bo'lyapmiz. Uchun juda ham sharaf, albatta sizlarni qo'llab-quvvatlashlari bilan albatta shu jangda yaxshi harakat qilib, g'alaba qozonib, O'zbekiston boksini yana bir yuqoriga ko'tarishga harakat qilamiz. Хасанбой Усматов, олимпийский чемпион в Рио-де-Жанейро 2016 года. Next one, please, the cruiserweight guy, to know Sanjar Tursunov, please welcome. Господин Санжар Турсунов. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Men Sanjar Tursunov. Mana Toshkentda bo'lib o'tayotgan 3-jangimda men juda ham xursandman. Shu Xudo xohlasa mana Toshkentda bo'lib ularga chiqishda va'da beramiz. Hammaga katta rahmat. 2019 amateur world champion, please welcome the heavyweight star Bahadur Jalolov. Бахадыр Jalolov, представитель тяжелого веса на чемпионате мира 2019 года. Assalomu alaykum. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan xalqimiz, vatanimiz, sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mana O'zbekistonda Osiyoda desa ham bo'ladi. Birinchi marta eng yirik professional boks kechasi bo'lib o'tyapti. Xudo xohlasa, unda biz ishtirok etyapmiz. Bundan juda ham xursandmiz. Men birinchi o'rinda yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz sportchilar nomidan. Chunki bizga shunchalik sharoitlarni yaratib, shunaqa sharoitlar yaratib berilyapti. Chunki bu O'zbekistonni yuzi desa ham bo'ladi. Chunki biz ringga ko'tarilyapmiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun muxlislar ham kiradigan bo'lyapti. O'shanga sharoitlar yaratib berilyapti. Rahmat kattakon. Olimpiya qo'mitasiga, sport vazirligiga, boks federatsiyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz sharoitlar uchun. Rahmat kattakon. Xudo xohlasa, inshaalloh ertaga ringga chiqib, g'alaba qozonib, sizlarni xursand qilishga harakat qilamiz. Rahmat hammaga. Бахадыр Jalolov, чемпион мира, лучший спортсмен мира. Thank you, Max, and thank you to all the fighters. As you can see on the card there, some unbelievable talent. Before we come on to the main fighters up here on the stand, there's a couple of people I'd like to introduce. Firstly, Talqin, who is the national team trainer and someone we have to thank as well for the talent we see here and many more stars that are coming through tomorrow in Uzbekistan. Talqin. Спасибо большое тем, кто выступил. Перед тем, как мы перейдем к основным боксерам, хотел бы попросить выйти на сцену господина Тулкина Хаджаева. Кенар Кылычева. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. To'g'risini aytsam kutmagandim. Xursandman sizlarning oldlaringizda mana shunday katta bayramda gapirishga. Allohim juda katta bayram bo'lish arafasida turibmiz. Xudo xolasa, nima desam, bu birinchi marta tarixda birinchi marta bo'lib o'tyapti. O'ylaymanki, bundan keyin ham bunaqa mana shunday katta bayramlar bundan ham zo'r borishiga ishonamiz. Buning uchun mana shu bizni shu narsani bizga mana shunday ro'yobga chiqargan insonlarga katta rahmat. Shu bizni boshliqlarimizga, bizning boshchiligidagi mana shu hamma shu o'z hissasini qo'shganlarga katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juda xursandmiz. Yana bir narsani aytmoqchiman. Mehmonlarga ham rahmat, shunday kelib hozirgi sharoitga qaramay kelib mana shu bizni bayramimizni qo'llab-quvvatlayotganiga hammaga omad tilaymiz. Bolalarimiz, xalqimizni, shu bular siz ishonayotgan insonlarni, boks muxlislarini xursand qiladi degan umiddamiz. Televideniya kommunikatsiya mana platformasiga katta minnatdorchilik bildiramiz. Machrum, Mirboksa, o'zimizni federatsiyamizni boshlig'i Sakin Po'latovga mana shu narsani birinchi o'zimizda o'tkazishga katta
hissa qo'shgani uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammaga omad. Inshaalloh 3-aprelda hammangiz xursand bo'lasizlar degan umiddaman. Rahmat. Старший тренер сборной Узбекистана по боксу. Thank you. And now, at this time, I'd like to bring up Joel Diaz to say a few words, trainer of the 3 main men you see here, and Jalilov as well. Please come up, Joel. Тренер Joel Diaz. Good afternoon to everybody. First of all, I want to thank everybody here in Uzbekistan for opening the doors to me and my team. I'm happy and I'm honored to be here, being part of this card. Obviously, we like to be part of historical moments, and this is a historical moment for me and my team. I want to thank Matchroom for making this possible here in Uzbekistan. I want to thank big elements of my team, my brother Antonio Diaz, Benjamin Hernandez, who are a big part of my team. Without them, I wouldn't be here with these great athletes. I want to thank Tolkien for giving me the opportunity to work and help with such great talent of fighters that he has in the stable. I want to thank the media, all the people that greeted us really well here in Uzbekistan. We're looking forward to a great card this Saturday. We're looking forward to great fights, and I think that we're going to come back. Uzbekistan is going to be a big house for boxing. Thank you very much. Я бы хотела поблагодарить всех присутствующих в матче боксинг, тренеров, Тони Диаса, своего брата, своих подопечных. Это исторический момент для Узбекистана, и я думаю, что мы обязательно вернемся. Thank you, Joe. Ever since we signed these 3 men sitting here, the aim was always to come to Uzbekistan. So I'm delighted now that we come on to the 3 main fights of the card, and we're going to meet the champions, challengers, and the home and away fighters. Перед тем, как я начну представлять наших боксеров, я хотел бы еще раз сказать, что мы надеемся, что все вызовы, которые брошены будут в субботу, будут успешные. Firstly, to say a few words, I'd like to welcome up Emily Colombo, opponent of Israel Madrimov on Saturday night. Emily? Хотел бы представить господина Эмили Коломбо. Hello everyone. I'm very happy to be to come and watch here in Uzbekistan. I want to say thanks to Matchroom for making it happen for me. I always wanted to be in the big picture to box at the world scene. It wasn't possible, but now it's possible. I'm sitting to my manager and the team. Yeah, I'm ready for this fight, and I'm ready to show the world what I can do. I learned for the hard way. I didn't see my family for 7 years, and it's not easy for me. I want to make it for them, and make it for myself, make it for Africa, and make it for everyone who support me. And everyone who is behind me. Thank you everyone. I feel my soul settled. Добрый день всем присутствующим. Я хотела бы выразить, насколько я счастлив быть сегодня здесь, на этом мероприятии. Я в первую очередь хотела бы поблагодарить свою команду и своего тренера за то, что он сделал из невозможного возможное. И я готов к бою, который будет в субботу. Я хочу показать всему миру, как я могу бороться. 7 лет я не видел своей семьи, и поэтому я буду бороться не только ради себя, но также для своей семьи и для своей Африки. Thank you very much. And now to bring to the stage Israel Madrimov, the undefeated light middleweight superstar from Uzbekistan. Israel.
Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bu yerga katta platformadagi ta'zim kompaniyasi va mashhur kompaniyasi birinchi marta mehmon bo'lib keldi. Ularga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va welcome to Uzbekistan qolaman. Va biz sportchilarga shunaqa katta sharoitlarni yaratib bergan prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiraman va O'zbekiston boks federatsiyasiga, milliy olimpiya qo'mitasiga, qismatlarga, vazirligimizga, shu biz sportchilarga shunaqa imkoniyat yaratib berganidan juda biz xursandmiz. Inshaalloh kelayotgan janglarda biz janglarimiz bilan o'z muxlislarimizni bilan xursand qilishga harakat qilamiz va raqiblarimizga kelganidan xursandmiz va omad tilaymiz. Hammaga omad. Inshaalloh biz 3-aprel kuni jang qilib hammani xursand qilishga harakat qilamiz. Rahmat. Thank you very much. And now to our chief support fight of the night, the WBA International Super Lightweight title. Firstly, I'd like to welcome up the challenger, Patricio Lopez Marino, to say a few words. Добрый день, я очень рад, что я здесь нахожусь, что я спасибо организаторам, что они дали такую возможность участвовать в такой грандиозной мероприятии. Большое спасибо всем. And now the WBA International Champion, Wonder Boy Shakram Yesov. Shakram Yesov. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bu narsalarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Har doim biz Amerikada mehmon bo'lardik. Endi biz mezbonmiz. Endi biz bu yerda o'zimizni ko'rsatib, sizlarni shunaqa bizlarga sharoit yaratib berganlarga avvalambor o'z minnatdorchiligimni muhtaram prezidentimizga, olimpiada qo'mitasiga, federatsiya bokslarimizga, hamma sizlarga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Deyman, boshim ko'kka qo'yib juda ham xursandman. Balki bizlarning niyatlarimiz, orzularimiz mana amalga oshdi. O'zimizni O'zbekistonimizda ham, o'zimizni arenalarda ham endi o'zimizni ko'rsata olamiz. Xudo xohlasa hammalarimizni juda yaxshi shoular bilan, juda yaxshi bo'ylar bilan xursand qilamiz. Albatta, har doim g'alaba qozonib O'zbekistonning bayrog'ini baland ko'taramiz. Hammaga kattakon rahmat, salomat bo'ling. Thank you very much. And now to the main event, the big moment everyone's been looking forward to, the unified IBF WBA Super Bantamweight Championship of the world. Firstly, I'd like to bring up Ryoseki Iwasa, the IBF mandatory challenger, to say a few words. Теперь главный бой за 2 титула чемпиона мира, и мы приглашаем Ивасу. 皆さんこんにちは。今世界中がコロナで大変な中、このような素晴らしい試合を、開いていただき、日本の定型プロモーション、相手方のマッチルームのプロモーションには、大変感謝しております。勝ち負けは、別として、素晴らしい、試合になることを約束します。ありがとうございます。Здравствуйте, дорогие друзья! Для меня большая честь выступать на предстоящем соревновании. Несмотря на то, что во всем мире сейчас пандемия, коронавирус, тем не менее в Узбекистане нашли возможность провести такое замечательное мероприятие. Хочу выразить благодарность организаторам, тем людям, которые продвигают это соревнование со стороны Японии, Матч-Рум. Обещаю, что это соревнование будет замечательным. Я приложу все усилия. Большое спасибо. Thank you. I would also like to say a big thank you to Taiken Promotions and Mr. Honda and Akemi for their help in making this fight happen. And now, to bring up to the stage the current defending unified IBF WBA Super Bantamweight Champion of the World, Murchon Akadeli. Чемпиона мира по версии ВБА и IBF. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar.
shu yerga yig'ilgan do'stlarimiz, muxlislarimiz, yurtdoshlarimiz, men juda ham xursandman. O'zbekistonimizda mana jangimiz bo'lib o'tyapti. Mana Xudo xohlasa himoya jangi bo'lib o'tyapti. Bundan boshim osmonga yetdi. Xudo xohlasa butun o'zbek xalqini, butun yurtdoshlarimizni Xudo xohlasa yuzini yorug' qilib, kamarimni Xudo xohlasa himoya qilaman. Kattakon rahmat, o'z minnatdorchiligimni bildiraman yurtboshimizga shu shart-sharoitlar yaratib berganlardan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Olimpiya qo'mitasi, boks federatsiyasi, yana Dazr, Machrum, bularga kattakon rahmat deyman. Xudo xohlasa 3-aprel Humo arenada hammalaringizni ko'rishamiz. Hammalaringizga omad. Thank you very much. What a night of boxing we have on Saturday. All live from the Humo Arena, live and exclusive around the world on the zone, showing this amazing country of Uzbekistan. We can't wait for it. At this time, I'd like to bring up our title sponsor of the event from Minerva City Development Company, Effect.Uz, for a presentation and say a few words. Спасибо большое еще раз. Надеемся, что субботний вечер будет очень успешным. Все будет транслироваться онлайн. Узбекистан очень дружелюбная страна, и в конце я бы хотел позвать на сцену нашего партнера, стратегического консультанта MJ Developers, господина Акаша Гарга. Assalamu alaikum, good afternoon. Thank you so much for having us here. It was a very great pleasure to be associated with the federation, with the government, and with the sport of boxing. Special thanks to Mr. Saki. Our special thanks to company's chairman, Mr. Jalal, and I would like to wish them all the best of luck. May we have a good Saturday night on Humo Arena. And it will be our first experience to see this boxing night in Uzbekistan. And I think the whole, not just Uzbekistan, but the whole world will see it and will enjoy it after this whole year. And good luck. I think thanks a lot and very well. Good luck to all of you. Это большое счастье быть с вами здесь сегодня. Я очень счастлив, что наряду с правительством Узбекистана, со спортивными организациями, также моя компания является спонсором, и это очень важное время для нас. И вместе с господином Джаланом я бы хотел пожелать удачи всем и надеюсь, что вечер субботы будет успешным для всех. Это первый мой опыт в посещении такого мероприятия, и зная, что весь мир будет наблюдать за этим мероприятием, я всем желаю удачи. Hopefully this is the first of many, and we'll be back many occasions to see all these guys defend their belts, win belts, hopefully many more in the future. At this time we're going to break, we're going to do face-offs with all of the fighters up on the stage, and then we're going to do questions outside with the media. Thank you very much. Еще раз хотела бы поблагодарить всех присутствующих.
Я надеюсь, что это первое мероприятие, и таких мероприятий будет очень много в будущем. Я благодарю всех боксеров, всех тех, кто был нашими партнерами, правительство, федерацию и всех сегодня пришедших. Вопросы и ответы будут позже с представителями СМИ. Jurnalist chaqirib olinglar. Ravshan. Aka Ravshan.
Video guys. Mana qo'yting. Iqbol qolib ketmasa, chiqil bu yoqqa. Easy work. Easy work. Always easy work. Juda ham yaxshi tayyorgarlik qildik. 12 raund sparinglari juda ham yaxshi o'tdi. Xudo xolasa men bu jangga tayyorman inshaalloh. Joel, one question for you, sorry, about training camp, about you guys, about the historic moment for the TV, for Uzbekistan TV. Tell, please. Well, everybody's here because they were prepared. You know, we did a great training camp back in California. Everybody did a great job. We closed training before we got here, and they're in the top shape, physically and mentally prepared. Ahmad Aliyev ready to defend his title. Israel ready to defend something that he has undefeated record, as well as Shakram Jasov, same thing. We are here because we are ready to give the people in Uzbekistan a great night of boxing. And historically, we want to be part of something that is going to be remembered for a long time. And we're looking forward to coming back with these fighters and in the future champions, like everybody here. A lot of Uzbekistan fighters, there are going to be world champions in the future. We are going to be back, and I think Uzbekistan is very strong in boxing, and is going to be the mecca of boxing in the future. Thank you for you. Thank you so much. Meksikalik raqibim juda ham bir tajribali inson bo'ladi. 28 ta jang, 24 ta g'alaba, 20 ta nokaut bilan g'alaba qozongan. Lekin shunga qaramasdan ustozlarimiz bilan Toni, Joel bilan birga kelganimizdan keyin Roshan Qajab ustozlar bilan ishlab, o'yinlarni ko'rib, bizda ishladik. Xudo xolasa men o'ylayman, juda ham chiroyli jang qilib, yaxshi shou ko'rsatib, hammalarga xursand. Bo'ldi, bolalar. Rahmat. Davlat Murat, olamiz hozir, yana. Davlat Murat, olamiz hozir. Oldinda Olimpiada o'yinlarida Olimpiada o'yinlaridan keyin reyting ya'ni yangilanib qoldi. Xudo xohlasa chempionlik jangiga asosiy e'tibor Olimpiada o'yinlariga qaratilgan. Keyingi masalan Shoqoqo'rg'ondagi raqiblar kimlarni tanlagan bo'ladi? Men tanlamayman. Bergan raqib bilan jang qilaman. To'g'ri, janglarimda Slaviyani endi menejer promouterlarimiz qaysi harakatni berishsa o'sha bilan chiqamiz. Chunki bular ham hozir riskovatga maydonga oldi. Chunki bir professional bo'lyapman, bir havaskor bo'lyapman. Chunki bu ikkalasi o'rtasida katta masofа bor. Chunki professional boksda ko'proq tayyorlanish kerak, ko'proq raundga tayyorlanish. Havaskor boksda 3 raundda hamma narsa o'zgaradi. Chunki professional boksdagi chempionlar havaskor boksga o'tsa, mag'lubiyatga uchrab qoladi. Havaskordagi professional boks, chunki ular 10 raundga 12 raund bajaradigan ishni 3 raundda bajarib bo'lish kerak. Tezlik talab qiladi havaskor boks. Shuning uchun unaqa biz tavakkal qilish niyatimiz yo'q. Olimpiada o'yinlaridan keyin to'g'ri yaxshi. Agar sizga bosh harakatdan keyin sraz Josho yoki WBC'ning kamariga chiqishini qo'yasiz, taklif qilasiz, qaysi qilasiz? Chempionlik jangini taklif. Tyson Fury yoki Josho. Ikkitasidan chempionlik. Jami men bundan juda ham xursandman. Masalan, Murojaat Ahmadaliyev shouga tushayotganimdan, birga hamma aktyorlarimiz ular bilan birga уже почти ancha yildan beri birga yuramiz, bitta joyda turamiz, trenirovka qilamiz. Birga tushayotganimdan men bundan juda ham xursandman. Raqibni ko'rdim, ukrainalik raqibim. Endi xudo xolasa
kim bo'lsa ham ringga chiqib inshaalloh yutamiz. O'zbekistonni xursand qilamiz. Demak, biz sizdan g'alabani kutsak bo'ladi. Inshaalloh, Xudo xohlasa. Imkoniyatlarga qanday baho berasiz? Raqibimni yaxshi hali ko'rmadim. To'g'risi, internetda hali kirib ko'rmadim. Inshaalloh yutaman, Xudo xohlasa. Tayyorgarlik zo'r. Biz hozir aytganimdek Rossiyada bo'lib o'tdi. Rossiyadan keldik. Biz hozir Olimpiadaga podgotovka qilyapmiz. Hozir 2020 Olimpiadaga ketamiz. Biz naryoqda o'zimizni endi hozir bu professional men uchun juda muhim emas. Endi bu hozir menga Olimpiada, Xudo xohlasa. Men tayyorlanib keldik. Hamma yaxshi.